Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Videoyimiz barchaga tez tarqalish uchun albatta video yoqsa bir dona like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Saudiya Arabistoni 2022 yilgi haj ibodatini ado etish uchun yosh chegarasini belgiladi. Haj 2022 mavsumida ishtirok etish yosh chegarasi 65 yoshgacha etib belgilandi. Ushbu yosh chegarasiga 1957 yil 30 iyun kunigacha tug'ilgan insonlar kiradi. Bu haqda Diniy ishlar bo'yicha qo'mita axborot xizmati rahbari Ilhom Maripov ma'lum qildi. Yosh chegarasi bilan bog'liq mazkur tartib O'zbekiston tomonining emas, balki Saudiya Arabistonining qat'iy talabi hisoblanadi. Sizlarga bergan ma'lumotimiz foydali va yoqgan bo'lsa, albatta videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.